Assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari. Mana 2 tonnalik kvadrotsiklimiz keldi. 2 xil svetda, ko'k svetda hamda qizil svetda. Tak, mana bu old tomondan ko'rinishi. Buni kazirogi ham bor, usti yopiq bo'ladi, oldini oynalik bo'ladi. Mana oyna artadiganlari. Mana bu oldinida mana yoritgich chiroqlari. Oldinida mana libyotkasi ham bo'ladi, radiatorlik, mana balonlari, oldin balonlari juda ham shiroki balon, arqa baloni undan ham shiroki. Mana bu arqa baloni. Mana yon tomondan ko'rinishi. Bu libyotkalik samasval bo'ladi, o'zi ko'taradi. Mana bu arqa tomondan ko'rinishi. Tonnasi 2 tonna. Ramalari mana baqvat ishlangan, baqvat ramadan profillardan qilingan. Motori buni 300 kublik bo'ladi, 300 kublik motor. Panejniy pavishi ham bor. Mana bu panejniy pavishisi. Mana bu shofyor o'tiradigan joy, mana bu yerda ikkita passajir o'tiradigan joy ham bo'ladi. Tak, mana tablolari, planshet tablo. Manzilimiz Buxoro viloyati, Galosiyo shahri. Buxoro viloyati Kogon tumani Yangiyo'l posyolkasida ham magazinimiz bor. U yerda ham kelgan. Kimga agar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Murojaat uchun telefonlarimiz 77 kodi bilan 022 60 74, 77 kodi bilan 066 68 63. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 46 million so'm. 2 tonnalik 300 kublik motor, libyotkasi bor, samasval o'zi ko'taradi. Mana usti yopiq. Bundan tashqari mana 2 g'ildiraklik, 3 g'ildiraklik, to есть 3 g'ildiraklik motorlarimiz ham bor. 200 kubalik. Tonnasi 2 tonna buni ham. Mana 1 tonnaligi bor. Mana bu yerda ham bor. Mana 3 ta, 4 ta. Mana hozircha mana 5 tonna Kogondagi magazinimizda bu yerda ham bor. Bu yerga 5 tonna kelgan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Mana taglarining ramalari, mana juda baquvvat, qalin ishlangan ramalari. Balonlari ham juda qalin. Manzilimiz Buxoro tomondan kelaverishda, Buxoro shahar tomondan kelaverishda, Buxoro Samarqand yo'lining Karvon bozoridan 6 kilometrdan keyin Galosiyo shahri yo'l yoqasida joylashgan. Mana katta yo'l. Mana Buxoro tomondan kelaverishda, mana chap tomonda, mana Samarqand tomondan, G'ijduvon tomondan kelaverishda dehqon bozori bor. Dehqon bozoridan o'tgandan so'ng mana sirazi o'ng qo'lda joylashgan. Mana 3 etajlik bino. Shu binoda joylashgan. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Magnitofonlari ham bor, MP3 playeri ham bor.
fleshga qo'yib bemalol eshitib ketsa bo'ladi. Oldin tormozlar mana jitkislik tormozda. Ko'pchilik so'raganida bundan oldingi kelgan kvadrotsikllar 1 tonnalik edi. Ko'pchilik so'raganida 2 tonnalik usti yopiq bo'lsin deb. Shu uchun mana 2 tonnalik usti yopiq, motori ham kuchliroq, 300 kublik. Libyotkasi bo'lsin deganida, samasval bo'lsin deganida mana samasval, libyotkasi ham bor. Balonlari yanada shiroki bo'lib kelgan. Juda baquvvat, bemalol tog'larda ham bemalol chiqib ketaveradi, panejnisi bor. Xullas, hammalarni kutib qolamiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.